Siz kimsiz? Jamg'arma boshlig'i ekan. Juda e'tirozlar ko'p bu kishidan shu. Muhammadiylar qaysi mahalla? Qarashab? Bobur. Sizlarga umuman ko'mir tarqatilgandan beri yetib borgani yo'q-a? Bizga yetib borgan ziyolilar, bizlar yetib bir oydan beri kelyapmiz. Siz yo'q uchun ichkarida mana odamlar turibdi. Yo'q, ochib kelmaydi. Nima uchun kirmayapti? Shuni ayting, bu sababini tomborini boshlig'i Oybek ekamiz. 700 so'mdan xohlasang olsang 900 dan atbori areshkasi. Sen kim bo'lib qolsang, odam tanlab ko'mir berasan. Yalanasan, keyin ko'mir olasan. Mancha qilib beraman. Akaxon abetizga yeringman, ko'mir ber. Juda ham muammo bo'lyapti. Lekin qolgan mahalla bir kiraman ko'mir olgan. Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq faollari, kuzatib boruvchilar, shu videoni maksimal darajada tarqalishida o'zingizni qo'shib like deb bosib izohlar yozib qoldiring. 2022 yil 12 dekabrda bo'lgan holat. Hozir juda ko'p viloyat tumanlarida bunaqa holatlar bo'lyapti, ko'mirga ehtiyoj ko'p. Mana bizda ham Andijon viloyat Paxtaobod tumanimizda bizda tabiiy gaz yo'q. Svet o'chyapti hamma joyda, o'zbekchilikda xabari bor svet o'chib turganligidan va shu bois har bir xonadan bir xonadon ko'mir o'tin yaqishga majbur bo'lyapmiz. Endi mayli, bunisiga ham ko'ndik. Lekin ko'mir olish juda ham muammo bo'lyapti bizning Paxtaobod tumanida. Kimyo tomonidan ishonch bildirib qo'yilgan vakillar shaxsiy adovatini qo'yib, na prinsip qilib, jurnalistik faoliyatimizga ham to'sqinlik ko'rsatishib, eshiklarni yopib kirgizishmadi va buni videoda o'zingizlar ko'rib izoh berasizlar. Shuncha xalqdan kelgan murojaatlar har kuni kechgacha kechasi bilan ham telefonlar bo'lyapti. Fuqarolardan mening uyimda ko'mir yo'q, opajon yordam bering. Bir qop bo'lsa ham ko'mirdan ehson qiling. Deganlar bo'lyapti. Men juda ko'pchilikka yordam ham bera olmayapman. Xo'p, keldik. Kuzda 2 mashina ko'mir olganmiz mahalla uchun. Mahallaga hech kim ko'mir so'rab bormagan paytda endi mahallaga pul borlar olgan ekan. Biz ham pulimiz yo'qligi uchun mana boshimizga har xil ishlab tushdi, ola olmadik. Lekin bular shaxsiy adovatni qo'yib, aliga paxta qo'yib, akaxon mancha qilib beraman. Akaxon abetizga yeringman, ko'mir bering demaganligimiz uchun bular bizga yalanasan, keyin ko'mir olasan deganday qilib xohlaganiga berib gazlashtirilgan joylarda ro'yxatga qo'shib, har bir kelganda gazlashtirilgan joylar ham bor bizning Paxtaobod tumanida, madaniyat qishlog'ida gazlashtirilgan yerlar bor. Ana shu gazlashtirilgan mahallalarga ko'mir chiqarib, gazi yo'q mahallalarga ko'mir olish muammo bo'lyapti. Aynan bizning mahalla raisimiz ham yaxshi ishlamayapti hozirda. Olyapti, mana kecha savol berdim, 6 mashina ko'mir oldim deydi. Qish boshlangandan beri. Ha, bizda Uchqo'rg'on MFYda nechta fuqaro bor? U 6 mashina ko'mir 10 tonnadan 60 tonna bo'ladi. 60 tonna ko'mirni 1 tonnadan 500 kilo olganda ham bunaqa sovuqda kuniga 50 kilo ko'mir yaqilyapti. Ey, haloyiq, shuni ham hisobga olinglar. Hokim buvaga telefon qilyapmiz, 2 kundan beri telefonlarini ko'tarmayapti. Bilmadik, biz kimga murojaat qilishga ham o'ylanib qoldik hozirgi paytda. Beda shu haligi zo'ravon shunaqalardan anaqasi bo'lib qoldida hozir. Ularga kelib, yalinsang ko'mir beradi, yalinmasang senga ko'mir yo'q deb na prinsip qilib ko'mir beradi. Sen cho'ntagingdan bermayapsan birinchidan ko'mirni. Bu xalqqa arzonlashtirilgan shu davlatimiz tomonidan kelayotgan ko'mirlar. Seni nima haqqing bor odam tanlab ko'mir berishga? Sen kim bo'lib qolsang-ki, odam tanlab ko'mir berasan? Ha? Qancha xalq yig'lab kecha mana janjallar qildi. Bu bir kun olingan video. Yana shuni ham aytib o'tamanki, ishchilar shu qora bozorga ko'mir chiqdi, bahona ishchilarniki bo'lyapti. Har kelganda shu ko'mirni tushirgan ishchilarga 5 ta ko'mir tushiradigan ishchi bor o'zi. Qonun ishlaydigan. Mana shu ko'mirni ishchilarga berdik deydida, bir mashina 15 tonna ko'mir ishchilarga chiqib ketib qolyapti. Har reys kelganda kunda vagon kelyapti, haloyiq, kunda vagonda jo'natib, shu sovuqda gazli joylar ko'mirdan foydalansin deb o'ylab, shu davlat tomonidan tepadan ko'mirni jo'natishyapti. Shunchalik harakat qilyapti. Rahmat buning uchun. O'z minnatdorligimizni bildiramiz. Lekin bu yerga kelganda qaroqchilar baribir ishini yo'lini qilyapti-da. Ishchilarga deb tutilyapti. Ishchilarga pulini berib qo'yinglar, 500 mingdan tushiradimi, 200 mingdan tushiradimi, shunday pulini berib qo'ysanglar, 15 tonna ko'mir ham xalqqa ketar edi. 1.5 mingdan 1100 dan sotyapti ishchilar ham. Natijada ko'mir mana qora bozorda 2 ming so'm bo'lyapti. 2 mingdan olgani masalan bizning pulimiz yo'q. 2 mingdan oladigan bo'lsak 2 million bo'ladi bir tonnasi. U bir tonnani 10-15 kunda ham yaqib qo'yyapmiz kerak bo'lsa. Chakana savob bo'lmayapti. Ikkita uyga pechka yaqamiz. Mana 500 kilo ko'mirim bor edi o'zim ham. 500 kilo ko'mir 15 kunda tugadi. 15 kunga ham yetgani yo'q. Ey, xalqqa kelgan ko'mirni chiroyli qilib, normalni qilib beringlar. Nimani yashiryapsizlar? Hokim buva bir oy oldin borib, sektor rahbarlari bilan xalqni ko'zida ochiladi ko'mir. Chiroyli qilib, hammaga taqsimlanib, hukumat yeriga qilmasdan yuklab beramiz, deyishdi. Ha, mana nima qilyapsizlar? Fuqarolarni ichkariga kirgizmasdan, o'z boshimchalik bilan o'zingizlar ana shu vakillar ko'mirni tushirib, bilmadik-ku yeriga kimga, hukumat kimga bo'lyapti? Mana ki, menga kelgan videolar ham bor, o'zim kirib videolarni ham olib, hukumat ko'mirni kim qolyapti? Bu ko'mirlar qayerda yashayapti? Bunga ham isbotlarimiz bor. Nima maqsadda bu ko'mirni ichiga kirgizmayapsizlar? Ichini qulflab olib ishlayapsizlar. Mana chiqqan yerigi mana. Bir yomon narsa bo'layotgani yo'q ichkarida. Mashinchalik ichida. Kimayotgan bo'lsanglar yashiradigan hech narsa bo'lmasa, ochib qo'yinglar ichida. Ro'yxat bilan chiroyli qilib beraman. Mana buni ro'yxati bor. Tashqarida ichida yopib, ichida
Getti ki yapıp adamı pırtıyınca ama yensemezsen bu iş yakışı diye bulamayın. Bir de köpçeli narazı bulu yaptı. Bize Amicam ulaş takip attı bana camgarma boşluğu kadar bedigen. Bola bırakken camgarma boşluğu lavazımını attı bilmedigen de. Kim bu akana yerge boşluk kılıp koydu. Bir aylık sezonda de bu mahalle köyüde, bu manavı bitmem daşımızı da mafkara oydu. Demek bir köpçeliydi. Nazaradan kapkili yaptı. Şahsen beni uzun yiyen. Bir de köpçeli getirazlar bildir yaptı bu insandan. Narazı bulup. Yeni de hakim bu ha. İçki işler boşluğu bana şunca hareket kılıp, işanç bildirip. Koygandan keyin vakil qilib, hammani birdek ko'rish kerak. Hamma bu yerda O'zbekiston fuqarosi. Hamma o'sha O'zbekistonda yashayapti. Mana shu ko'mirga borganlar. Sizlar odam tanlab, u menga beraman, shaxsiy avtomobilim bor edi, menga bermayman deyishga haqlaring yo'q. Kim sizlarga bunaqa vakolatni berdi? Gapirmay, gapirmay desam, gapirishga o'zingizlar majbur qilyapsizlar. Mana shunga yetti subyek. Keyin yana shu narsani ham isboti bilan bor. Shu ko'mirni olib kelayotgan ko'mir sklad omborini boshlig'i Oybek ekamiz. 700 so'mdan xohlasang olsang. 900 dan atbori areshkasi 700 dan degan ovozli xabarlari ham bor. Keyingi videolarimizda buni ham qo'yib o'tamiz azizlar. Faqat like bosib bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa har kelganda har kuni shu videolar qilib chiqarib turamiz. Mana ro'yxat bilan berilyapti, deyapti. Ro'yxat bilan berilsa hali mahallalar olmagan mahallalar bor ekan. Nima uchun? Nima uchun? Bu mahallalar olmadik deb boryapti. Bir oydan beri ro'yxat bilan ishlayapsizlar. To'g'rimi? Yo, lekin olmaganmiz deb borib janjal qilgan mahallalar ham ko'rilyaptiz. Videosini ko'rasiz, o'zingizlar baho berasizlar. Nima uchun? Nima uchun kirmayapsiz? Shuni ayting, bu sababini keltiring. Sababini biz xalqqa dardi bilan, xalqqa murojaati bilan keldik. Jamoatchilik nazorati degan narsa bor. Keling, ko'raylik. Qanaqa ko'mir yuklanyapti? Yo, nima ish bo'lyapti? Kirgizmaydigan. Yo, kirgizmaydigan nima ish bo'lyapti? Yo, men mana sizlarga ruxsatnomani ko'rsatyapman, rasmiy kanal. Yo, eshityapsizmisiz? Shuni yetkazing. Keling, bu yerga kiring. Nima uchun ichkarida mana odamlar turibdi? Yo'q, ochib kirmaydi. Kirmaydi bura. Ochib kirmaydi. Nima uchun kirgizmayapsizlar? Shuni aytinglar, nima uchun kirgizmayapsizlar? Yo, nima uchun kirgizmayapsizlar? Ko'mir olish uchun emas. Qanaqa ko'mir yuklayapti? Ko'rishga haqqimiz bormi? Mana xalq aytyapti, bizga quyqum ko'mir berilyapti, deyapti. Ichkarida saralanyaptimi, saralanmayaptimi? Ko'raylik. Oxirida. Siz kimsiz? Kim deyapti? Siz kimsiz, ichkaridasiz? Yo, ruxsatnomangiz bormi? Keling, ishdemisiz? Yo, siz har kirishga harakat qildik, lekin bizni kirgizishdan bosh tortdi. Paxtabod tuman ko'mir ombori. Nech pul boryapti cho'qirlar? 1 milliondan. Nechtadan? Tonnasiga nech puldan olishyapti? 100 mingdan. 100 mingdan. Sizlar ko'rdinglarmi, berdinglarmi 100 mingdan olganini? Ichkariga qo'shilib olgan. Nimaga shuncha odamni yengishga harakat qildilar? Biz bu yerda yugurib-yugurib yashayapmizmi biz? Siz olmadingizmi hali ham? Haligi bir oy oldin ham shu yerda yuruvdingiz. Mahalla raisi bir oydan beri yuraman. Bir oydan beri. Mana shu bo'ladi, mana shu bo'ladi. Komitetdan. Bir oydan beri. Qaysi mahalla? Bobur Mirzo. Kasal oldi, boshqa oldi. Olamay yuribmiz. Mana shu yerda har kim keladi bosh bo'ladi. Bobur Mirzoga ko'mir yetib bormayaptimi? Yetib borgan 30 tonna ko'mir oldi, 3 ta mahalla oldi. Lekin qolgan mahalla bir yuraman ko'mir olgan yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, Bobur Mirzoga hali ko'mir to'liq bilan yetib bormagan. Aka sizchi mana bir oydan beri shu yerda yuribsiz. Qaysi mahalla sizniki? Endi olamiz. Qaysi mahalla? Endi olamiz. Qaysi mahalla? Bobur Mirzo. Nima shuncha odamga ko'mir yo'q bo'lyaptimi shunda? Yana sizlar qachondan beri ko'mir olmadinglar? Mana ijtimoiy tarmoq faollari kirgizmayapti. Ha, bo'ldi. Yo, to'xtab turinglar emas, men mana xalqni dardi bilan. Mana ko'ryapsizlar, odasini ham ko'rsatgan. Kirgizish xohlamadi. Bir Mirzo Muhayyadan. Siz hokimiyat vakilimisiz? Ha? Jamg'arma boshlig'i kirib, ko'mirni qanaqaligini, nima uchun kirmaymiz?
Bolu obana yetib bormagan. Aka siz chi mana bir oydan beri shu yerda yuribsiz. Qaysi mahalla sizniki? Endi olamiz. Qaysi mahalla? Endi navbat bizga, endi olyapmiz. Qaysi mahalla? Bobur Nima shuncha odamga ko'mir yo'q bo'lyaptimi shunda? Yana Sizlar qachondan beri ko'mir olmadinglar? Umuman olmadinglar, qaysi mahalla? Qarashab? Bobur. Bobur? Sizlarga umuman ko'mir tarqatilgandan beri yetib borgani yo'q-a? Bizga yetib borgan ziyolilar, bizlar yetib bir oydan beri kelyapmiz. Siz ziyoli mahallasidan? Yana yo'q deyapti. Ziyoli mahallasidan sizlar biror marta bo'lsa ham oldinglarmi, olmadinglarmi? Men masalan ish olganim yo'q. Men bular 10 ta odam ro'yxatda turib qolgan yo'q hali ham. Tekka yo'q. Bugun keldik, yana yo'q deyapti ziyoli. Patgacha olganmisizlar o'zi? Olganmisizlar? Qaysi mahalla? Eskorg'on. Mana hokimiyat tomonidan ishonch bildirib qo'yilgan vakil jamg'arma boshlig'i ekan. Juda e'tirozlar ko'p bu kishidan shu bois. Bu aytib ketgan bo'lsa, raisni chaqiradi ekan. Bu kerak, hojat yo'q. Rais keladi, rais bilan chiqadi. Andijon viloyat Paxtaobod tumani o'rganlashtirilgan xalqqa kelgan ko'mir omborining yonida turibdi. Mana sovuq. Shuncha odam. Ko'mir olish niyatida kelib turibdi. Hammasi ertalabda kelgan. Bu mahalla raisi Umuman olmadinglar, qaysi mahalla? Qarashab? Bobur. Bobur? Sizlarga umuman ko'mir tarqatilgandan beri yetib borgani yo'q-a? Bizga yetib borgan ziyolilar, bizlar yetib bir oydan beri kelyapmiz. Siz ziyoli mahallasidan? Yana yo'q deyapti. Ziyoli mahallasidan sizlar biror marta bo'lsa ham oldinglarmi, olmadinglarmi? Men masalan ish olganim yo'q. Men bular 10 ta odam ro'yxatda turib qolgan yo'q hali ham. Tekka yo'q. Bugun keldik, yana yo'q deyapti ziyoli. Patgacha olganmisizlar o'zi? Olganmisizlar? Qaysi mahalla? Eskorg'on.
Mana hokimiyat tomonidan ishonch bildirib qo'yilgan vakil. Jamg'arma boshlig'i ekan. Juda e'tirozlar ko'p bu kishidan shu. Endi zaraliga beradi-da rais ham. Uyimda nogiron o'tiribdi. Olishga haqqim bormi yo'qmi? Qonino, boshim qo'yib yaqinlashma meni oldimga. Qantaga? Qonino ol deyapman, ishonma qonino. Bir oydan beri. Qonino ishonma deyapman. Qani rais? Rais, ana chiqdi rais, ana. Ha, aytmaysizmi? Nima u naqa? Bitta mahallaga mana ro'yxat bo'yicha chiqqan ko'mirdi. Ikkita mahalla to'lashyapti. Sababi ularga ham shu ko'mir chiqqandan beri bormagan bu mahallalarga. Ikkita ko'cha urushyapti hozir mana guvoh bo'lib turibsizlar. Hozir ikkita mahalla to'lashyapti. Endi nima qilsam bular ham sovu yaxshi kerak. Bo'lmasam yo ikkita mashina berib qo'yish kerak edi. Bunaqa zaril ko'chalarga. Zaril bo'lmasa bunchalik urushmaydi. Navbat tuzda qilamiz, nima qilar mahalla kamtadi. Ey, u sizni ziyoratdan boshqasi. U sizni ziyoratdan. Reprezentativ ishlar yuki, ular qil nima qilasiz ishlar? Qo'rqmas yurganingizdan keyin. Hech kim aytla olmagan raisimiz. Na Nodir akaniki, na Iqbol akaniki, na ichki ishlarki, na seniki, na men haqiqiy bu ko'mir. Siz? Bu ichkaridagi bolalar kim? Kim? Salidim ko'mir tartib sahlaydi. Xalqqa kelgan arzonlashtirilgan ko'mir omborini oldida turibmiz. Mana ko'rib turibsizlar. Yerda bo'lgan odamlar mavzusi. Ko'p mahallalar guvoh bo'lyapti ko'mir olmaganligini aytishmoqda. Nima deymiz? Mana hokimiyat tomonidan shuncha harakatlar qilindi. Nima deb bir oydan beri guvoh bo'lyapti ro'yxat bilan chiqarishyapti, ammo ko'mir yetib bormagan. Mahallalar ham bor ekan. Hozir mana ayni damda bizda qor, ko'tar, turibdi endi. Juda ham sovuq. Biz tomonda tabiiy gaz yo'q, faqat suyuq suyultirilgan gaz balloniga foydalanamiz, qanday bo'lmasin. Endi nima deymiz? Shunday. Muzokara qilamiz hamma. Bir haqiqat juda ham ko'mir. Kerak bir paytda bu qora bozorga chiqdi, saralanishi, butun xalqqa yirik chorvalarga nazor narsa deb o'ylayman. Mana o'zingiz ham videoni ko'ringlar va baho beringlar. Hech qanaqa o'rgatilgan holat emas. Real holat.